Nega biz uxlaymiz? Umrimizning 3dan 1 qismini uyquda o'tkazamiz. Ammo olimlar buni nima uchun qilayotganimizni unchalik tushunishmaydi. Ishonilishicha, bu takomilning bir xususiyatidir. Bu yo'l bilan tanamiz kun davomidagi charchoqdan dam oladi. Bilamizki, bu bizning miya hujayralarimizga aloqalarni mustahkamlashga yordam beradi. Bu xotiralarni saqlashga ko'mak qiladi. Ammo bu bizning tanamizning miya, yurak, o'pka va muofiya tizimi dahil deyarli barcha uzvlarga ta'sir ko'rsatadi. Ammo kamuflash, shakar, yurak semirib ketish va ruhiy kasalliklar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqasi borligi isbotlangan. Ruhiy bosim, turli soatlarda ishlash, kofein va alkol ichimliklar uxlashni yomonlashtirishi mumkin. Va muntazam ravishda uxlashga to'g'ri taomlanish va jismoniy mashqlar yordam beradi. Har kim har xil, lekin kattalar uchun 24 soatda 7 dan 9 soat uyqu tavsiya etiladi. Shunday ekan, siz ham bu kecha yetarli uxlab, dam olishga harakat qiling.